Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, Tojikiston vatandoshlar, O'zbekiston birodarlar va u kishilar ham, ular ham yurtdoshlar. Mana ketmon dasta uzum holati dori sepilgani mana bilinib turibdi. Mana ketmon dastamiz holati juda yaxshi. Mana yerda qizarib o'sha nima bo'lgan, bu yoqlari mana yaxshi toza. Ketmon dastagi qandaydir bel unchalik dona katta bo'lmadi, e'tibor sal bunga berilmadi shekilli. O'shanga nima bo'ldi, mana tupi bu payvand bo'lgan, bu ham payvand bo'lgan, bu mana bu yerda payvand bo'lgan. Mana shu bo'g'imi mana shu yerda shishgan, mana shu yerda shishgan joyi payvand hisoblanadi. Bu chuqur edi, redaktsiya Husayn edi, ikkita Husayn edi. Bu birinchi kesilgan, ikkinchi bu keyin chiqqanida yana kesilgan. Keyin tagida chiqarib nima qilgan. Dasta uzun. Asli yaxshi. Hozir sizlarga Jokerni ham ko'rsataman. Jokerga ishonmaydiganlarga vizib. Mana az obunachilar. Mana Joker. Mana dona uzunligi. Cho'ziladigan nimasi ham, donlari ham bor ekan mana. Cho'zilib nima bo'ladigan. Bu birinchiligi nishona. Mana donlari. Joker. Joker, haqiqiy Joker o'zi. Mana. Endi buni ichida maydasi kamroq bo'lar ekan, terib chiqar ekanmiz. Bu ham erta pishar uzumlar turiga kirar ekan. Aziz obunachilar. Mana ko'rishlaringiz mumkin holati. Jokerda holati. Qizarib endi pishib kelyapti. Mana ichida ko'klari ham bor ekan, ular ham qizarib tayyor bo'ladi. Mana bu dvorak ham berib yuborar ekan. Erta pishar uzumga o'xshayapti shekilli. Buyliga kaltaklari kam miqdorda chiqadi. Olmoqchi bo'lganlar bir kishi yo ikki kishi olmoqchi bo'lganlarga kaltagi sotiladi. Buni kaltagi qimmatroq, qimmatroq, narxi qimmatroq. Xudo xohlasa kaltaklarni olsalaringiz yetkazib beriladi. Bu ham bozori yaxshi uzum, oddiy ta'mli ekan. Mana yerlari ochiq, mana lekin buni issiq urgani yo'q. Mana issiq urgani yo'q, mana issiqda, mana havo issiq, juda issiq. Mana yosh g'o'ralarni ham urgani yo'q, issiqqa chidamli sort. Mana hosildorligi yuqori. Payvand bo'lgan bu. Bu mana yerdan payvand bo'lgan. Bunisi mana bu yerdan payvand bo'lgan. Bu yerda bitta, ikkita, uchta, to'rt, beshta bor bu yerda. Beshta, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta ekan. Beshta tup, bitta mana shu daraxt o'ziga beshta ulangan. Keyin bu yerga shayn muskat ulaganman. Shayn muskat mana buni katta nimaligi ham bor. Birinchi ulangani uyda oldida. Bu birinchi hosilligi. Gibrelinsiz o'zi bo'lgan urug'li uzum, lekin bu urug'siz qilinadi. Katta boshi tepada turibdi. Ayrimida katta boshida, ayrimida urug'i bor, urug'i yo'q, ayrimida bor. Shunaqa. Mana yerda ham joker. 5 ta, mana shu 5-inchisi, mana shu 5-inchisi. Jokerda 5-inchisi. Bu yangi endi hosil beradigan nishonasi. Mayda boshchi. Keyingisi mana bunaqa cho'zinchoq bo'lar ekan. Cho'zinchoq bo'ladi. Donlari yirik bo'lib. Yildan yilga bu keyin cho'zilar ekan. Buni so'rasam, orqaga chiqib so'rasam, cho'ziladi dedi. Yildan yilga dedi, dona cho'zilib dedi. Haqiqiy dijonkorligini ko'rsatadi dedi. Salomat bo'linglar. Aziz obunachilar, podpiska qilinglar. Salomat bo'linglar. Tashakkur.